Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'rsatuvi muxlislari. Mana biz yana xudo xolasa Vodildan reportajimizni olib boryapmiz. Mana o'sha siz sevgan o'sha Sarimjon Abdulahatov hamda Baxtiyorjon Umarovlar xudo xolasa yana har galgidek o'sha Vodilimizning markazida joylashgan Do'ston to'yxonasi tantanalar saroyi. Xudo xolasa Sarimjon biz o'tgan gal mana shu bir YouTube kanallariga bir chiroyli bir suhbat qurgan edik. Ko'p muxlislar bo'ldi, ko'p promotor deydi, ko'pchilik. Eng asosiysi mana bu Rossiya davlatlarida, Koreya davlatlarida mana bu odilimizni o'g'illari, o'g'il-qizlarimiz xizmatda bo'lib turishdi. O'sha o'g'il-qizlarimiz sog'inishib, mana shu odilimizni sog'indik. Baxtiyorjon aka, Sanjon aka, iloji boricha bir sharqirab oqayotgan mana Shohimardondan kelayotgan so'lim bir soylarimizni ham bir yonida bir suhbat qursalaring, juda sog'indik Vodilni degan bir gaplar bo'ldi. Inshaalloh buni ham bir xudo xolasa yo'lga qo'yamiz. Mana do'stimiz Elbek xudo xolasa operatorimiz muxlab boradi. Bugungi galimiz yana bir to'yda marosimda turibmiz. Bu to'yimiz Hamroq Ulug'lar xonadoni. Demak, Ulug'bek do'stimiz hozirgi kunda Koreya davlatlarida mana xizmatda bo'lib turibdi. Mana Miyosarxon ayollari, mana farzandlari Feruzaxonni to'ylari oldidan. Xudo xolasa nima demoqchi biz? O'zbegimizni haqiqiy bir o'zbegona bir to'ylariga keldik. Xudo xolasa yana bir karra siz mana san'atkorsiz. Nima deysiz? Mana Salimjon sizni bizni xalqimizga tanishtirib boradi operatorlarimiz. Tarix sahnalarimizga muhrlab boradi san'atimizni. Qolaversa mana shu Rossiya davlati, Koreya davlatlarida musofirlar yurishdi. Shularga bir ikki og'iz so'z bilan yana bir xursand qilib qo'yaylik. Ilohim bular ham sog'-salomat ota-ona bag'riga yetib kelishsinlar. Rahmat. Avvalambor shu Koreya safarlarida, Rossiya safarlarida yurgan ukalarimizga, qadrdonlarimizga, o'zbekistonliklarga hammasiga salom. Bizni mana shunday chiroyli kunlarimizda xohlasa Vodilga Vodilimiz zo'r. Gap yo'qda endi. Shu endi, mana gapim shu endi. Hammalariga salom. Salimjon, chigakka. Mayli, mayli. Salimjon chiqsa-chiqsa gapiradi. Eng asosiysi shu yurakdan gapiradilar. Bu ukam yaxshi ko'raman. Biz yana bir karra omad tilaymiz. Davlatlarda xizmat qilayotgan musofirda yurgan yigit o'g'il-qizlarimiz assalomu sog'-salomat kelinglar. Vodil tinch. Xudo xolasa sizlar uchun. Sizlar uchun biz sharqirab oqayotgan soylarimiz bo'yida ham bir xudo xolasa reportaj qilib jo'natamiz xudo xolasa. Inshaalloh niyatimiz bor. Kelinglar undan ko'ra tezda-tezda o'g'il-qizlaringni, o'zlaringni to'ylaringda bir xizmat qilamiz Sarimjon bilan. Elbek operatorimizga gap yo'q. Eng sifatli muxlislari ko'p. YouTube'chilar ko'p. Hamisha omad tilaymiz. Ilohim bitta-bittadan like bosib qo'yasizlar xudo xolasa. Omad tilaymiz. Shu Vodilimdan bir parcha eshitsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Jonli ijroda aytib beraman. Jonli ijro baribir jonli. Ha, bo'ldi gap yo'q. Hozir bir mis qishloqlarga oppoq oydin soylarga mevasi ko'p bog'larga boysan mening Vodilim mevasi ko'p bog'larga boysan mening Vodilim. Sog' bo'lsinlar. Endi Vodil degan so'zni bir o'zimcha bir tarjimasini ham aytib o'tib ketaman. Vodil degani bu ko'ngil ochuvchi qishloq. Ko'ngil ochuvchi qishloq. Eramizdan shu avvalgi yillarda shu davlatlarimizdan bir shaharlarga yurish qilish kelishganda mana shu yerda bir o'rnab havosi toza, suvi toza, oh ko'ngil ochuvchi qishloq ekan deyishib ta'rif berishgan. Bularga albatta biz ham eng go'zal O'zbekistonimizni, go'zal mana shu Vodilimizga ko'rsatmasin, xalqimiz to'ylari bo'lsin. Endi Sarimjon ichkarida to'y boshlanyapti. Xudo xolisa kiramiz, ha? Xudo xolisa bizga ruxsat berasizlar. Sizlarga omad. Hammalaringizga omad tilaymiz. Omad. Aziz obunachilar, mana Sarimjon Abdulahatov ahli Baxtiyor akamni ozgina suhbatga oldik. Bo'ston to'yxonasidamiz. Sizlar bilan tez orada yana ko'rishamiz. Barchalaringga omad. Sizlaringga muvaffaqiyat. Mana tog'larimiz quyosh ozgina tushib, biz kontrast beryapti. Albatta. Kunlar issiq.